Qayerda turdim? Toyota nima uchun Toyota? Toyota so'zi aslida kompaniya asoschisi familiyasidan olingan. Faqat uning ismi Kichiro Toyoda bo'lgan. Ya'ni kanjida yozilgan familiya katakanaga o'girilganida D harfi T ga almashib qolgan. Chunki Toyota so'zida 8 ta zarba bor. Bu esa Yaponiya madaniyatida omad belgisi hisoblanadi. Toyota kompaniyasi aslida 1918-yil Takichi Toyoda avtomatik to'quv dastgohini ixtiro qilganidan boshlangan. Britaniyaning Plett Brothers kompaniyasi bu ixtiroga shunchalik qiziqib qoldiki, 1929-yilda uni 100 ming funt sterlingga sotish va ishlab chiqarish huquqlarini sotib oldi. Takichi ushbu daromadni o'g'li Kichiroga avtomobil texnologiyasini ishlab chiqarish uchun beradi va natijada 1936-yilda Toyota'ning birinchi avtomobili Model A ishlab chiqariladi. Bundan keyin esa 1937-yilda Toyota Motors Company tashkil topadi. Yana bir qiziq ma'lumot, Toyota mashinalarini ishlab chiqarishda 98% robotlashtirilgan hisoblanadi, ya'ni 98% ishni robotlar amalga oshirishadi. Ushbu video sizga manzur bo'lgan bo'lsa, like bosing. Yaponiyada o'qish bo'yicha batafsil ma'lumot olish uchun izohlarda plus belgisini qoldiring.